İyi hamiki şamsle. Ha bugün bugün rolikomuz yaş koçuş. Bizde soğuk gibi Berlin yaşıkla o şams kani ketti. Mana en adi account uzan adi yaşık. Beşte mayla. Neçe o hop comment ki sizlardan nima tushganini yazıp qoldiringlar. İki nima videolarim chiqmaganini ham aytib o'taman çünkü maktab boshlandi, maktabga tayyorgarlik ko'rdim. Ikkinchisini ochamiz. 6-da qani. Davay, davay, nima chiqarkan? Shulli yo'q, xarlashib shulli emas. E Poco. Mayli, Poco ham yaxshi, zato giroy tushdi. Zato legendarni Poco. Xo'p, boshqa kontentga o'tamiz. Ko'p yillar bo'lishi mumkin, maktabga tayyorgarlik, o'sha bozor, boshqa balo, bitta kitob olish, shunaqalar. Voy Krisa, voy Kris, to'rtta ham berasan. Mayli, mayli, boshqasiga surdik yana. Xo'p, mana shu yerda aytib o'taman, like, podpiska, kommentlar yozib qo'yinglar, kommentga kim giroyga tushgan, undan keyin agar yana komment yozmoqchi bo'lsangiz, yana kommentlar yozib qo'yinglar. Xo'p, biz bu anaqadan tushmadi, keyingi akkauntga ketdik. Keyingi akkauntimiz bilaman o'zgarmayapti uncha, lekin o'zgarayotganini sezishingiz qiyin. Mini yashik. Davay. Legendarni giroyga tushirib bermang-a u. Legendarni. Davay. 6-ta. 6-ta. Hozir. Hozir. U ana legendarni. Poco. Mayli, mayli, mayli. Bugun faqat Poco'ni ko'ramiz, chunki Poco bizga la'natlangan. Xo'p, mayli, o'sha kattaroq akkaunt, bu akkauntda o'zimda Google anaqalari ham yo'q. Bilmayman, nimaga bu akkaunt hali o'chirib tashlamaganman. Mayli, prosto prosto. Ertaga o'chirib tasharman. Xo'p, ochamiz. Agar shu yerdan link tushadigan bo'lsa, o'sha menga bergan odamni telefon qilib, o'p, 6-si. 6-si. Telefon qilib olaman. Jeki, bari maltrursin o'zlarda. Mana bundan keyin shu kattaroq akkauntlar, mana bu kattaroq akkaunt. Buncha qolganlardan kattaroq. 1.5 ming armanli bayis bor, mana gel. Bunga tushadi, tushadi. Tushadi, nima tushadi? Nega tushadi? Giroylarga uvilechini tushadi. Nom esimdan chiqib qoldi. Kartochka portfeli o'sha. Tushadi, 100% tushadi, garant beraman. Mana ko'rdinglarmi? Mana naqd 5 ta tushdi, 2 jeton ham tushdi. Hop, boshqasi Leon. Leon shu 4000 ta kubikli o'zini tutib olmagan, bo'lmagan akkaunt. Mas. U atak normal kiyim bor ekan, kiyim azitdan xizmatdan. Shunaqa kiyim ovsiri bo'ladi. Yoki o'tib ketgan. Hop. Yine başka akkauntga o'tamiz. Nimagadir qomatim kelmayapti. Bu normal akkaunt. Kichim qo'yganidan ko'ra bu mini yashik bergan zo'r bo'ladi. Mayli, biz mega ochamiz. Mega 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 mega. 5ta mayli. Xo'p, hammaga xayr. Like, podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Agar shu kichik ko'rgan bo'lsangizlar, juda ham katta rahmat. Hammaga xayr.